Minimalistik fasadlar va premium dizayn istaysizmi? Sizga Aluframe kompaniyasining yangi Air fasadlar kolleksiyasini taqdim etamiz. Mustahkam anodlangan qoplamali profilni 3 turdagi ranglari mavjud. Klassik qora, Gold va shampan. Profil ruchkasi profilni o'zidan chiqqan bo'lib, hech qanday qo'shimcha choklar va mahkamlagichlarsiz silliq fasad ko'rinishini ta'minlaydi. Profilning orqa tomonidagi rezina уплотнитель lar eshiklarining shovqinsiz va yumshoq yopilishini ta'minlaydi. Петля lar fasadning yuqori va pastki qismiga o'rnatiladi. Bu esa hech qanday vizual shovqinlarsiz toza va premium tashqi ko'rinishni kafolatlaydi. Петля larni uch yo'nalishda sozlash mumkin. Bu fasadlarni orasidagi masofani aniq qilishga va o'rnatishni osonlashtirishga yordam beradi. Петля uchun tayyor frezalashga mo'ljallangan qo'shimcha profil mavjud bo'lib, bu o'rnatish jarayonini anchagina yengillashtiradi. Mahsulotga 5 yil kafolat beriladi. Aluframe'dan Air fasad va петля lar kolleksiyasi. Har bir detalda premium tanlov. Biz bilan bog'laning va orzuyingizdagi garderobni yarating. aluframe.uz.